Hamenik assalomu alaykum va charchamsizlar tutsunmizlar. Sizlar bilan yana Grace PUBG kanali. Bolalar bugungi videomga xush kelibsizlar. Bugungi videoda sizlar bilan Tekinga random account olishni ko'rsataman bolalar. Birinchi o'rinda random account haqida ma'lumot bersam, random account bu Google'da shunaqa sayt bor. Turkiyaniki. Turkiya ya'ni TL pul birligida ochiladi u. Ochilishi shunaqa account beradi randomli tarzda. Unga lekin garant berilmaydi, qoladimi yo'qmi? Prosto olganingizdan keyin eng uzoqi borsa 5 kun xuddi shuncha turadi u random account, butun umrlik emas. Endi men o'zim olgan random accountdan sizlarga ko'rsatmoqchiman. Qani bo'lmasam videoyimizni boshladik. Birinchi accountimiz 2 sezon hamma yo'g'i bor menimcha. Hamma mandaq emotsiyalar bor. Mana 2 sezonning kiyimi, maskasi ham bor. Shlemlar hammasi bor. Mana bunaqa kaska bor. Mana shlempa ko'rgan bo'lsanglar mana. Shunchaki bitta obzor qilyapman bu akkauntni. 2 sezon 406 M16 A to'ram turibdi. Ko'ryapsizlar. Xo'z, yani 2 sezon jumpi ham bor. Xullas qurollarga skilli shu kimmani bor. Bu turzun eng muhim turzun oldi bor. Endi mashinalarga keladigan bo'lsak, bagi bor mandaqa. 2 sezon emotsiya bor mana bunaqa. Keyin ha bor, yo'q bor. Ko'rsatadigan bor. Keyin mana bunaqa jim deydigan. Keyin qolgan narsalar samolyot bor. 2 sezon 2-da samolyoti bor. Bo'ldi bu yerda o'sha oddiy narsalar. 4 ta ID kartasi bilan beribdi bu akkauntni. Mana shu bizning birinchi akkauntimiz. Как endi do'stlar Urini 53 anchadan bir o'ynalmagan menimcha. Xuddi shunaqa random akkauntlarni olmoqchi bo'lsangiz, Tekinga, yana Tekinga. Ikkinchi akkauntimiz bu. O'zimni Telegram kanalimni tavsiya qilaman bolalar. Har ikkita obunachi ko'payganda ko'p narsalar bor. Shunaqa nimalar qilib beraman. Random akkauntda tashlayman, ko'rishingiz mumkin. Kirib emotsiyalar. Kuzatib o'tirsangiz, akkaunt 20 ming dollar. Mana birinchi akkauntda shuni o'tsangiz beraman. 20 ming so'm beraman. Bu akkaunt 20 ming dollar. Tunlar ham qilib turaman. Qatnashib bemalol 100 yutib olish mumkin. 100 yilani olish mutlaqo sal 100 yaxshi kimlar bor. Qatnashib tunnelga qatnashib mutlaqo yomon emas, yaxshi ham emas. Bemalol o'tsangiz bo'laveradi. Lekin oddiy akkaunt savdoni nolga qo'yganman. Akkauntlarni ham bemalol olishingiz mumkin. Shundoq kommentariyalarni apizonaga adminga qo'yaman. Qora sifatlar o'tib olish mumkin. 500 ta bo'lganimizda 8100 shunday o'ynaymiz bor. Hanelaga rahmat. Shunaqa yuzlar bor. Ko'rishingiz mumkin. Maska. Bunaqa maska bor keyin. Oddiy narsalar bular. 406 games kiyim bor ekan. Skarel hammasiga bor. Hammasiga emas endi. Qancha desa 70% qurolga skin bor. 25 ming so'mga. Olishga arziydimi yo'qmi bilmadim. Bu xoluvchilar uchun. Xolisinglar sotib olinglar. Xolamasinglar yo'q. Menimcha lekin pul yig'ib, o'shuncha pulinglar bo'lsa, pul yig'ib bitta akkaunt olganinglar yaxshi. Chunki bu garant berilmaydi bunga. Shuning uchun o'zini Google account ishonchli osela bo'laveradi bemalol. Mashinalarga keladigan bo'lsak, mashinalar yetdi, mana mashina bor, keyin 3taligi bor ekan. Bagi ham 2ta. Bo'ldi. Boshqasi yo'q ekan. Bitta shu 3taligi, keyin oddiy bor ekan. Bunaqa emotsiya, jam deydigan, ham salom beradigan. 2 sezon parashyuti ham bor ekan bunda. Bitta samolyot bor ekan xolos. Bo'ldi, bo'ldi, shular bor ekan. Qani endi
oynalgani S3'dan oynalgan ekan. Akkauntimiz menimcha normal. Klanlarga ulanib qo'yilgan ekan, lekin bunda endi 3-chi akkauntimiz borlar. Bu akkauntimiz ham normal bu akkauntman. Qancha 30 mingga oldim bu akkauntni ham. Normal menimcha. Men bir kiyim bor. Shu kiyim oldin akkauntimda bor edi. Men bunaqa ajoyib bo'lgan kiyim ham bor ekan. Inventarimni bir mabal ko'rsatib chiqaraman endi. Oddiyroq kiyimlar menimcha. U old bo'lib, вообще old. Men bunaqa kaska bor ekan. Sochi ham bor buni kamiga. Mana buni qishlim bor. X qilingan. Soch chiroyli turibdi shunda ham. Maskalarga keladigan bo'lsa, oddiy maskalar uncha ko'p emas. Ko'rishlar mumkin bemalol. Unaqa zo'r emas, yomon emas bu akkaunt. Bemalol o'tib olishlar mumkin. Turgun oddiy skin yo'q. Uncha qurilig skin yo'q ekan lekin bu akkauntda. Lekin qimmatga tushdi-da menga shu. Nu mayli endi nima deymiz. Yumbiga 2 ekan. Shotgunga bor ekan. DPS'ga временный. DP'dan DP'ga ham bor ekan. Machetalarga. Karakka ham endi mashinalarni ko'rsak. Bagiga bor ekan bunaqa. Keyin bunaqa emotsiya parashut. Samolyot bitta bor ekan. Granata bor ekan bittasi. Endi bit ko'rsak, bitta kichkina material bor ekan, mato bor ekan. Bo'g'utsini qani Alpsini ko'rib oldinglar. Xullas shunaqa akkaunt. Uncha yomon ham deb bo'lmaydi menimcha. Normal narsalari bor. Bemalol ko'rib olsanglar ham bo'laveradi. Bu akkauntdan. Amerika son kumarlı çeşitimizden tutumuzda sizlere uzun mu? Yok da böyle mi? Elbette abone olup. Çizlerim tersiye kumakçımın. Gold desigin. Şu ay içi de biz. Ama preview'lerimiz şu bol desigin. 15 tane maksat kıyamız. Elbette 15 tane bol olamazsan. Kurserlerimiz için çok abone olup kuralı. Hamile gibi. Rojet kılışıyla mümkün. Kötü konu rahmet. Çutki qilib yasa beradi hamma preview'larni. Esdan chiqibdi. Grace'dan kelgan kishilar alohida kommentariyaga bir kommentariy yozib yoniga ajr albatta yuboringlar. Arsini qoldiraman buni. Sizlarning akkauntingizga chiqib qolsa, nimalaring kommentariyadan chiqib qolsa, erpo beraman. Hammalarga rahmat.